assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, youtube tomoshabinlari, azizlar, mana yana bir obyektimizda patologimiz jarayon tugabdi. Narx navolari o'zi qancha ketdi hammasini aytamiz. Xonamiz gaskona, ya'ni kuxni 3,5 ga 5lik dekor plastdan ishlangan, MDF gul qo'yilgan, juda ham chiroyli fason chiqqan. Mana oddiyroq, uncha ko'p gul ishlatilmagan, o'zini joyida hammasi me'yorida bo'lgan. Usta qancha bo'lyapti, qancha xarajat bo'ldi mana shu xonamiz, aytamiz shu fason. Ya'ni 3,5 ga 5lik xonamiz, gaz xonamiz. Hozir usta akamizdan so'rab bilamiz. Azizlar, shu fasonimiz 30 mingdan qilib berishibdi ekan, ya'ni 20 kvadratdan ko'p dekor plastik ketgan, sababi mana hovuz bo'lgan, tushgan o'rta qismlari. Mana shu tiyagalari MDF gullar bilan hisoblangan. 3 million atrofida pul sarflandi. Usta haqqi 120-130 metr reka ishlatilgan. Mixlari, samarezlari, mana o'rtadagi plafonlari barchasi 3 million atrofida bo'pti. 5 ga 3lik dekor plastdan ishlangan xonamiz. Telefon raqamini qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar Qashqadaryo bo'yicha azizlar. MDF Tunukabon dekor plast xizmati mavjud. Hozir turnikabon qilishyapti ushbu xonadonimizga. Mana shu bog' ishlari tugadi, shkaturka 20 mingdan qilib berishdi jilkaga. 2-3 hafta oldin zakazimiz olingan, mana jarayonlar davom etyapti. Polimizga mana beton qo'yilgan, ya'ni mustahkam bo'lish uchun tag qismiga, va mana rekamiz bog'lab chiqilgan sim bilan, mana siraklar qo'yib chiqilyapti, pol qoqiladi bunga. Kim qiziqtirgan savollar bo'lsa yozamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kuch quvvat tilaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yangi obyektimiz patologi tugadi, shuvoqlar ham tugagan. Boshqa jarayonlarni ham ko'rsatamiz. Travertin, aboy, jitkaboy, hammasini sog' bo'lasizlar.